Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan buxgalteriya hisobi va soliqqa tortish fanidan ma'ruza darslarini o'tamiz. Mavzuga oid bo'lgan adabiyotlar bilan tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Bu yerda asosiy adabiyotlar hamda qo'shimcha adabiyotlar keltirib o'tilgan. Bunisi esa qo'shimcha adabiyotlar. Bu yerda esa elektron adabiyotlarni manbalari ko'rsatib o'tilgan. Endi birinchi mavzuyimiz buxgalteriya hisobining mohiyati, predmeti va metodi deb ataladi. Rejamizda asosan 4 ta savolni ko'rib chiqish mo'ljallangan. Birinchi savolimiz bu xo'jalik hisobining mohiyati va boshqaruv tizimidagi ahamiyati. Xo'p, xo'jalik hisobi nima? Xo'jalik hisobi qachon paydo bo'lgan? Degan savollarga, demak, quyidagicha bir fikr tushuncha berishimiz mumkin bo'ladi. Xo'jalik hisobi bu aytaylik kechaginda paydo bo'lgan tushuncha emas. Qachonki shu kishilik jamiyati paydo bo'lgandan boshlab, demak, shu hisob to'g'risidagi qilingan harakatlar, tushunchalar sekin-astalik bilan rivojlanib kelavergan. Endi ayniqsa hozirgi bozor iqtisodiyotiga o'tish sharoitida mulkchilik shakllarini rivojlanishi doirasida, demak, bu hisobga bo'lgan ehtiyojlar yana ham kuchayib ketdi. Ya'ni u mulk turi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, mulk egasi o'zini ana shu iqtisodiy faoliyati jarayonida shu faoliyat jarayonini konkret aniq natijalari hamda o'zini mulkini saqlash va ortiqcha behuda sarflamaslik to'g'risidagi aniq konkret axborot bilan ta'minlash asosiy vazifalardan biri bo'lib, bu hisobning asosan mas'uliyati, demak, hisobga yuklandi desak bo'laveradi. Xo'p, endi har bir korxona u qanday bo'lishdan qat'iy nazar, ishlab chiqarish bo'ladimi yoki xizmat ko'rsatish sohasi bo'ladimi? Bunda asosan 3 ta xo'jalik jarayoni 3 bosqichdan bo'lib amalga oshiriladi. Mana bulardan biri ta'minot deydigan bo'lsak, ikkinchisi ishlab chiqarish hamda sotish. Mana shular o'zaro uzviy bog'lanib, xo'jalik jarayonlarini, demak, asosini tashkil etadi. Xo'p, xo'jalik jarayonlari va ularni natijalarini nazorat qilish qanday bo'ladi? Bu albatta birinchi o'rinda shu xo'jalik jarayonlari qanday holatda ekanligi kuzatiladi. Ikkinchisi, u xo'jalik jarayonlari o'lchanadi hamda ro'yxatga olinadi va bundan natijalari bo'yicha aniq konkret axborotlar, demak, shuni mulk egasiga yoki bo'lmasa tegishli tashkilotlarga, demak, berib hisobot berib turiladi. Xo'p, xo'jalik shundan kelib chiqqan holda xo'jalik hisobini funksiyalari nimalardan iborat degan savolga shunday javob berishimiz mumkin bo'ladi. Bu asosan 3 ta funksiyadan iborat bo'ladigan. Birinchisi axborotlarni to'plash, ikkinchisi axborotlarni olish hamda axborotlarni tizimlashtirish orqali mana shu olingan barcha ma'lumotlar, demak, tahlil qilinadi hamda konkret boshqaruv qarori qabul qilinadi. Xo'p, shunday qilib xo'jalik hisobi nima bu? Xo'jalik hisobi faktlarni, hodisalarni va jarayonlarni boshqarish, nazorat va tahlil qilish maqsadida ularni kuzatish, o'lchash, ro'yxatga olish va umumlashtirish tizimi deb, demak, ta'rif bersak bo'laveradi. Xo'p, endi xo'jalik hisobini qanday turlari mavjud? Xo'jalik hisobini turlari 3 ta bo'lib, bular operativ tezkor hisob, ikkinchisi statistik hisob hamda buxgalteriya hisoblariga bo'linadi. Xo'p, endi albatta bular o'zaro bir-biridan ma'lum bir funksiyalari bo'yicha, demak, farq qiladi. Masalan, operativ texnik hisob ham deyiladi. Operativ texnik hisobni oladigan bo'lsak, bu ana shu xo'jalik aytaylik jarayonini, sodir bo'layotgan voqea va hodisalarni to'g'risida tezlik bilan rahbarga ma'lumot kerak bo'lib qolgan holat bo'ladigan bo'lsa, demak, mana shu operativ tezkor hisob yoki bo'lmasa operativ texnik hisob qo'llaniladi. Ikkinchisi statistik hisob. Bu albatta jamiyatning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi qonuniyatlardan kelib chiqqan holda ana shu yuz bergan hodisa jarayonlari operativ texnik hisobdan farqi bu jarayonlar yakunlangandan keyin aytaylik amalga oshiriladi. Yakunlangandan keyin albatta mana shuni konkret jamiyatni yoki ana shu aytaylik davlatni
rivojlantirishni strategik rejalari demak ishlab chiqiladi. Va uchinchisi asosiysi esa bu buxgalteriya hisobi bo'lib hisoblanadi. Buxgalteriya hisobi konkret mana shu xo'jalik jarayonida qatnashayotgan demak mablag'lar va ularni sarflanishi va ularni qayd etishi to'g'risida demak buxgalteriya hisobi o'zini funksiyasini bajaradi. Xo'p, endi buxgalteriya hisobining funksiyalari nimalardan iborat? Avvalambor buxgalteriya hisobidan shu mulkning egasi korxona rahbari nimani talab qiladi va nima kerak degan bir savol bo'ladigan bo'lsa, albatta birinchi o'rinda korxona rahbariga shu xo'jalik jarayonida konkret aniq to'liq axborotlar kerak bo'ladi. Demak, shundan kelib chiqqan holda, masalan, nazorat funksiyasi, demak, doimiy o'sha jarayonni nazorat qilish bilan amalga oshiriladi. Undan keyin mulkni saqlanishi ta'minlanadi funksiya orqali hamda uzviy aloqa funksiyasi, tahliliy funksiyasi va nihoyat uchalasi bilan uzviy bog'langan holda, demak, asosan shu korxona rahbariga, mulk egasiga yoki tegishli tashkilotlarga axborotlarni taqdim etish funksiyalarini bajaradi. Shunday qilib, buxgalteriya hisobini predmeti bo'lib, xo'jalik mablag'lari, ularning manbalari va mablag'larning takror ishlab chiqarish jarayonidagi doiraviy aylanishi hamda faoliyati natijalari hisoblanadi deb buxgalteriya hisobini predmetiga ta'rif berilyapti. O'zi aslida olib qaraydigan bo'lsak, har bir fanning o'zining predmeti hamda metodi bo'ladi. Xo'p, predmet nima? Predmet bu fanning, har bir fanning o'sha o'rganish obyekti bo'lib hisoblanadi. Xo'p, buxgalteriya hisobining predmeti nima deydigan bo'lsa, xulosa qilib soddaroq tilda tushuntiradigan bo'lsak, demak shu haligi biz aytgan 3 jarayon ichida o'sha aytaylik ta'minot, ishlab chiqarish hamda realizatsiya yoki sotish jarayonlarida demak sarflanadigan mablag'lar yoki bo'lmasa mulklar va ularni shu ishlab chiqarishda doiraviy uzluksizlikni ta'minlash va uni aytaylik faoliyati natijalarini shu fanning predmeti bo'lib hisoblanadi desak bo'laveradi. Xo'p, endi xo'jalik mablag'lari ularni tashkil topish manbalarining turkumlanishi 2 bo'linadi. Bular aktivlar. Aktivlar ham o'z navbatida 2 bo'linadi. Bular uzoq muddatli aktivlar hamda joriy aktivlarga. Hamda passivlar esa o'z mablag'larini manbalariga hamda majburiyatlarga ajraladi. Xo'p, endi fanning metodiga keladigan bo'lsak, metod o'sha biz yuqorida aytib o'tgan shu fanning predmetini qanday usullar orqali o'rganiladi degan ma'noni anglatadi. O'zimda aslida olib qarasak, buxgalteriya hisobi fanining predmeti bu dialektika metod bo'lib, ya'ni buni ma'nosi shu jarayonlarni o'rganish oddiydan murakkabga, pastdan yuqoriga qarab degan ma'noni anglatadi. Endi buni o'rganishni maxsus usullari bor. Bular asosan 7 bo'lib, mana hujjatlashtirish, inventarizatsiya, baholash, kalkulyatsiya, buxgalteriya hisob shotlari, ikki yoqlama yozuv, balans hisobotlardan iborat bo'ladi. Endi bularni har biri bilan alohida-alohida keyingi darslarda sizlar bilan tanishib chiqamiz. Umuman xulosa qilib aytadigan bo'lsak, xo'jalik hisobi bu juda ham qadimdan mavjud bo'lgan bo'lib, demak taraqqiyotni turli davrlarda turlicha ko'rinish holida bo'lgan. Xo'jalik hisobini to'g'ri yuritilishi korxonalarda boshqaruvlarni to'g'ri tashkil etishga ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb hisoblaymiz. Endi yana shu yuqorida fikrlardan kelib chiqqan holda bu nazorat qilish uchun quyidagi nazorat savollari berilgan. Hisob haqida tushuncha. Birinchisi, ikkinchisi hisobni to'g'ri tashkil qilishga qo'yiladigan talablar, uchinchisi hisobga qo'llaniladigan o'lchov birliklari, hisobni qanday turlari mavjud. 5-chi operativ, statistik va buxgalteriya hisobining o'xshash hamda farqli tomonlari nimalardan iborat? Buxgalteriya hisobini maqsadi nimadan iborat hamda buxgalteriya hisobi qanday vazifa va funksiyalarini bajaradi degan aytaylik material o'rganib, demak to'ldirishimiz mumkin bo'ladi. Endi mana shu o'tilgan ma'ruza bo'yicha qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, quyidagi telefon hamda Telegram raqamlariga murojaat
qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.